AQShlik kongressmen Trent Kelly kongressga O'zbekistonning mustaqilligi va suverenitetini qo'llab-quvvatlovchi rezolyutsiyani ko'rib chiqish uchun taqdim etdi. U buni hamkasbi Vicente Gonzales bilan birgalikda amalga oshirdi. Kellining ta'kidlashicha, kongressdagi tinglovlar davomida O'zbekiston va AQSh barqarorlikni saqlash borasida umumiy maqsadlarga egaligi aytilgan. Trent Kelly kongressdan O'zbekiston bilan Amerika Qo'shma Shtatlari o'rtasida aloqalarni mustahkamlashga yordam berishni so'ragan. O'zbekistonning mustaqilligi, hududiy yaxlitligi va suverenitetiga AQSh hukumati sodiqligi aytilib, rezolyutsiyaga Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan islohotlar dasturining ahamiyati ham kiritilgan. Kun tartibidagi asosiy voqea sifatida esa davlatimiz rahbarining 2018 yil may oyida AQShga tarixiy tashrifi tilga olinadi. Qolaversa, kongressmenlar tomonidan AQSh va O'zbekistonning har yili o'tkaziladigan ikki tomonlama maslahatlashuvlarni strategik sheriklik muloqotiga o'zgartirish ham qo'llab-quvvatlangan. Qayd etilishicha, Markaziy Osiyoda barqarorlik va iqtisodiy hamkorlikni mustahkamlashda O'zbekistonning o'rni katta. Shu boisdan mintaqada ko'p tomonlama hamkorlik, jumladan C5+1 formatidagi muloqot ahamiyati haqida ham so'z borgan. Shu bilan birga amerikalik qonun chiqaruvchilar Afg'onistonda tinchlik o'rnatishda O'zbekiston hukumatining sa'y-harakatlariga yuqori baho bergan. AQSh kongressida O'zbekiston bo'yicha kokusning tashkil qilinishi, siyosiy doiralar o'rtasidagi muloqot hamda Mississippi shtati bilan aloqalarni chuqurlashuviga olib keladi. Hujjatda O'zbekistonning Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha kengashiga a'zo bo'lgani e'tirof etilib, kongress undagi qonunlar barcha uchun amal qilishi va ularni hurmat qilmaydiganlarni javobgarlikka tortish uchun foydalanishga chaqirgan. Ma'lumot uchun, hozirda ushbu rezolyutsiyani 10 nafar kongressmen qo'llab-quvvatlagan. Iyun oyi o'rtasigacha AQSh kongressida qaror qabul qilinishi uchun yetarlicha ovozlar yig'ilishi kutilmoqda.